Bugun 16 aprel 2025 yil. Ozarbayjon bodom. Bu yil 7-yil ketib ekilganligi. Ushlagan mevalarni ushlagan payt mana Ozarbayjon bodomi. Bu kech gullaydigan bodom turida. Bizni mahalliy bodomlardan bir 15 kun, 17 kun orqada yuradi gullashda. Kechroq gulladi ulardan. Buni ko'chatdan ko'paytirib qo'yganmiz. Ekadigan bog' qilaman deganlarga bor ko'chatdan.